Axborot dasturi davom etadi. Muqobil energetika tizimini rivojlantirishga qaratilgan yana bir katta loyiha. Sirdaryo issiqlik elektr stansiyasida quvvati 1.3 megavatt bo'lgan quyosh fotoelektr stansiyasi ishga tushirildi. 2 gektar maydonda barpo etilgan mazkur quyosh fotoelektr stansiyasining qurilish, montaj va sozlash ishlari Issiqlik elektr stansiyalari aksiyadorlik jamiyati tizimidagi O'zbek energiya ta'mir aksiyadorlik jamiyati bilan tuzilgan shartnomaga asosan amalga oshirildi. 1936 ta panel, 11 ta inverter qurilmalari o'rnatilib, ishga tushirildi. Bugungi kunda ushbu elektrostansiyadan elektroenergiya ishlab chiqarilishi boshlangan va bu ishlab chiqarilgan elektroenergiyaning barcha miqdori korxonani xo'jalik ehtiyojlarini to'liq qoplash va buni hisobiga iqtisod qilingan elektroenergiyani tarmoqlarga uzatib, O'zbekiston Respublikasi aholisi va ijtimoiy sohalarga yo'naltirishga erishishni maqsad qo'yganmiz. Hozirda ushbu stansiya yiliga qo'shimcha 2.3 million kilovatt soat elektr energiyasi ishlab chiqaradi. Bu bir yilda 750 ming kub metr tabiiy gaz iqtisod qilinishiga erishiladi demakdir. Buning natijasida yoqilg'i resurslari tejalib, atmosferaga zararli gazlarning chiqishi kamayadi. Ushbu mana sizlar ko'rib turgan quyosh panellarimiz Xitoy Respublikasidan to'g'ridan-to'g'ri olib kelindi. Buni har bir panelimiz 685 vatt quvvatga ega va ushbu panellarni da ishlab chiqargan elektr energiyani bizni tarmoqlarga mos o'zgaruvchan 380 volt kuchlanishga o'zgartirib berish uchun har birini quvvati 125 kilovattdan jami 11 ta inverterlar o'rnatildi. Ma'lumot uchun ayni paytda quyosh fotoelektr stansiyasi o'rtacha 800 kilovatt soat elektr energiyasi ishlab chiqarmoqda. Ushbu inverter quyosh panellari quvvat ishlab chiqarish jarayonini kuzatib borishimiz mumkin. Hozirgi kunning ikkinchi yarimiga qaramasdan ob-havo sal bulutli bo'lgani sababli mana 30 kilovatt elektr energiya olyapmiz yoz mavsumlarida. Bu quvvat 100% to'liq 125 kilovatt quvvatda ishlashi ta'minlanadi. Ushbu ishlardan ko'zlangan asosiy maqsad tizimda energiya samaradorlikka erishish.